O'rtoq, ko'rib qolganim yaxshi bo'ldi. Tinchlikmi o'rta, nima bo'ldi? Xabaring bor, kvartirada turaman. Xotin bola chaqam bilan chiqib ketib qoldim o'rtoq, hozir kvartirada. Pulim ham yo'q, ozgina uyda yashab tursam nima deysan? Nima degani o'rta? Mening sening biznikida yashab turishing yur ketdi. Tomoshni kaltinayapti, shuni kelning doktorga borib kelay. O'rtoq, taksida borib kela. Yo'lda bu narsa bo'lib qolmasin. Ravshan kelibdi, mashinasi so'rab. Qaysi kallasini so'rab? O'rta, bekor qilsan, odam ajratmanga unaqa qilib. Men senga o'xshagan qo'yamasman. Hamma narsani ko'chaga olib chiqib sochadi. Onasi ertaga bir osh qilgan, maza qilib oshinglar. Kim qilyapti? Ravshan o'rtog'im boshqa ish tushsa telefon qiladi faqat. Ko'tarmaysizmi? Nimaga ko'tarmayapsiz? Adasi, o'sha o'rtog'ingiz bor-ku, bilasizmi? Puldor o'rtoqlaringizdan ming marta yaxshi. Boshingizga ish tushsa har doim o'sha birinchi bo'lib yugurib keladi. Menga qara, mendan nimadir xato o'tdimi? Telefon qilsam ko'tarmayapsan. Boshingga ish tushib qoldimi deb xavotir oldimmi, o'rtoq? Mendan nimaga xavotir olasan? Faqat ishing tushganda eslaysan, nimaga ko'tarishim kerak san telefoningni? Voy, menga qara. Kimman senga? Do'stimsan? Qanaqa payt telefon qilay, o'rtoq? Sen do'st bo'lib, boshimga ish tushgan payt turishing kerakmi? Senga bitta narsa, o'rtoq, qiblaga qaraganda to'rtta takbir tushirib, mana shu o'rtog'im bo'lgan ekan deb janozamni o'qib qo'yavergan. Faqat yaxshi kunni yonida bo'lgan bo'lsa. Menga qaranglar, o'rtoqlar, haqiqiy do'st qanaqa bo'ladi? Mana shu videoni tarqatib qo'yinglar, bitta ko'rsin haqiqiy do'st qanaqa bo'lishini. Rahmat.